Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar, sizlar bilan Oybek Nurdinov. HTML, CSS va Bootstrap'ga asoslangan kursimizning birinchi darsini boshlaymiz. Avvalambor, bu sohaga endi kirib keluvchilar uchun qisqacha internet nima, web sahifa nima va ularga kerak bo'ladigan elementlarning vazifasi nima, shular haqida to'xtalib o'tsak. Undan keyin sekin HTML teglarini o'rganishga o'tamiz. Demak, web dasturlash bu nima? Web dasturlash bu xuddi quruvchilikka o'xshab, quruvchilik xomashyo sifatida g'ish, betondan ishlatganda, bizga xomashyo sifatida HTML, CSS kabi shu dasturlashda kerak bo'lgan narsalardan foydalanib, web sahifani quramiz. Bu kursda biz sizlar bilan 3 ta narsani o'tamiz. Demak, HTML, CSS va Bootstrap frameworki. Bu bugungi birinchi darsda biz qiladigan ishimiz portfolio yasaymiz. Va shu portfolio yasash orqali biz HTML teglarini o'rganib ketamiz. Ya'ni amaliyot bilan birga nazariyani ham o'rganib ketamiz. IDE degan tushuncha bor. Rus tilida o'zining instrumenti bo'ladi. Xuddi bolta, bolg'a kabi instrumenti bo'lgani kabi dasturchilarda ham o'zining instrumenti bo'ladi. Ya'ni bizani instrumentimiz bu maxsus matn muharriri hisoblanadi. Ya'ni maxsus matn muharriri degani biz u yerga har xil matnlarni emas, balki maxsus kodlarni yozamiz. Ya'ni dasturlash kodlarini yozamiz. Bu matn muharriri nima qilib beradi? Uni ishga tushirib, bizga tayyor mahsulot ko'rinishida chiqarib beradi. Va yana qo'shimcha juda ham ko'p imkoniyatlar bor. Ya'ni bizning ishimizni osonlashtiradigan, tezlashtiradigan, xatolarni topib beradigan kabi imkoniyatlari bor. Bunaqa matn muharrirlarda, ya'ni IDE deyiladi, Integrated Development Environment deyiladi ingliz tilida. Bularni juda ham xillari ko'p, lekin biz VS Code'ni tanlab oldik. Ya'ni birma-bir ko'radigan bo'lsak, Tony, Sublime, PyCharm, Vim va hokazolar va mana VS Code. VS Code'ni tanlab olganimizning sababi Stack Overflow'da ular so'rov o'tkazishadi va shu so'rov natijasida birinchi o'rinda VS Code chiqqan, ya'ni u juda ham foizi kodda ko'pchilik ishlatadi va juda ham mashhur bo'lgani uchun aynan VS Code'ni tanlab oldik, juda ham imkoniyatlari keng. Internet qanday ishlaydi? Ko'pchilik tasavvuri bo'yicha bu internet qandaydir bulutlardan iborat. Yo'q, internetda agar sodda qilib tushuntiradigan bo'lsak, bu juda ham oddiy, oddiygina kabel deb tasavvur qiladigan bo'lsangiz, ikkita tarafida ikkita kompyuter deb tasavvur qiladigan bo'lsangiz, misol uchun bittasi O'zbekistonda, ikkinchisi Malayziyada. Ular bir-biri bilan aynan shu kabel orqali aloqa qiladi. Va bundan tashqari, yana shunaqa kompyuterlar bor, ular to'xtovsiz ishlaydi, 24 soat to'xtovsiz ishlaydi. Bular vazifasi aynan xizmat qilish. Bizga o'xshagan klientlarga, ya'ni biz telefondan internet kirsak yoki kompyuterdan internet kiradigan bo'lsak, biron bir sayt teramiz, aynan o'sha saytni ochib berishda xizmat qiladigan kompyuter hisoblanadi. Ya'ni u maxsus kompyuterlarning nomi server deyiladi. Va shu so'rovni jo'natgan kompyuter mijoz deyiladi. Ya'ni biz ishlatadigan kompyuterlar mijoz deyiladi. Endi bitta so'rovni ko'rib o'tamiz. Faraz qiling, brauzerdan biz google.com deb terdik. Undan keyin nima bo'ladi? Birinchi internet service provider deyiladi. Ya'ni biz service provider sifatida, masalan, o'zimizda ishlatiladigan Sarkor, TPS, Turonni misol sifatida ko'radigan bo'lsak, mana shular internet service provider hisoblanadi. Mana birinchi so'rov ularga ketadi. Mana biz aynan internetdan foydalanganimiz uchun ularga pul to'laymiz ularni xizmat uchun. O'sha so'rov internet service provideriga ketadi. Undan keyin DNS serveriga boradi. DNS vazifasi nima? DNS vazifasi aynan shu saytlarning nomi va unga mos ravishda adreslari saqlanadi va DNS aynan shu adresni internet service provideriga olib beradi. Mana endi ko'radigan bo'lsak, mana google.com adresi 172.217.14.186 ekan. Xohlasangiz, buni brauzerda terib ko'ring, aynan Google sayti ochiladi. Undan keyin DNS server bu adresni olib service provideriga va undan yana qaytib kompyuterga jo'natadi. Va kompyuter adresi olgandan keyin endi u o'sha adres bo'yicha internet service provider orqali o'sha serverga murojaat qiladi. Nima orqali? Internet magistrali orqali. Ya'ni internet magistrali degani bu juda ham katta-katta kabel hisoblanadi. Bu mintaqalar aro bog'lab turadigan internet kabellari hisoblanadi. Ularni ko'rinishini agar butun dunyo bo'yicha ko'radigan bo'lsangiz, mana submarinecablemap.com degan saytga kirib ko'rsangiz bo'ladi. Mana hamma mana
magistralda ko'rib mana ko'rayotgan bo'lsangiz, okeanni tagida joylashgan. Juda ham qalin kabellar hisoblanadi. Mana buni ko'radigan bo'lsa agar, mana bu holatda mana suvni tagidan o'tkazib chiqilgan. Mana ko'rib turganingizdek, mana shu holatda suvni tagiga joylashtirib chiqishgan. Mana bu ko'rinishi juda ham qalin bo'ladi. Mana shu holatda okeanga qo'yib chiqishadi. Demak, kabel haqida, internet magistral haqida tushunchaga ega bo'ldik. Ana endi so'rov jo'natamiz. Google'ga, Google terdik, DNS serverdan adresi oldik. Endi shu adres bo'yicha mana endi serverga murojaat qildik. Server xuddi bu server aynan Google joylashgan server hisoblanadi. Aynan Google serveri hisoblanadi. Chunki biz adres bo'yicha murojaat qildik, aynan o'sha adresga boradi va u adresdan yana qaytib javob keladi. Ya'ni server unga o'sha saytni qaytardi va natijada klient, ya'ni mijoz o'sha saytda ochilganini ko'radi. Mana shu holatda bir-biri bilan aloqa qiladi. Endi veb sahifalar qanday ishlashini ko'rib o'tamiz. HTML, CSS, JavaScriptlar aslida nima? Umuman olganda bitta narsa ishlatsa bo'ladi-ku, nimaga 3 ta narsa ishlatilgan? Yo'q, bu joyda har bittasining o'zini vazifasi bor. Endi ko'rib o'tamiz, browser. Browser nima? Browser vazifasi aynan shu HTML, CSS, JavaScriptni bir butun holatda ishga tushirib berish. Ya'ni biz ko'rib o'tgan hamma browserda ko'rib o'tgan programmalarimiz ana shu 3 ta, asosan shu 3 ta elementlarni birlashtirib ishga tushirilgan holatini biz ko'ramiz. Nima orqali? Browser orqali. Browser qanaqa xillari bor? Juda ham ko'p. Asosan mashhurlari bu Chrome, Internet Explorer, Firefox, Opera va hokazo. Asosan hozir ko'pchilik Chrome ishlatishadi. Xo'p, HTML. HTML nima u? Agar u quradigan bo'lsak, birinchi bo'lib karkasini qurib olamiz, fundamentini yasab olamiz. Xuddi shunaqa HTML ham saytni skeleti hisoblanadi. Sayt CSS ishlatilmagan holatda, JavaScript ishlatilmagan holatda yasalishi mumkin, lekin HTML siz yasalmaydi. Har bitta saytda HTML bo'ladi. Chunki u aynan suyagini tashkil qiladi. Xo'p, CSS nima? CSS aynan uyni qurib bo'lganimizdan keyin unga nima qilamiz? Dizayn bo'yicha qayta ishlov beramiz. Chiroy beramiz. CSS ham aynan xuddi shu narsa. CSSda chiroy berish bo'yicha juda ko'p imkoniyatlari ko'p bor. Va shuningdek, yana oxirgi paytlarda, ya'ni animatsiyalar ham har xil boshqa keng imkoniyatlar ham qo'shilgan. CSS nima? CSS JavaScript. JavaScript vazifasi bu saytni harakatga keltirish. Ya'ni dom uy qurganimizdan keyin, masalan, chiroqni yoqadigan bo'lsak, ya'ni harakat qilamiz, bir narsa qilsak, ikkinchi narsa paydo bo'ladi. Ya'ni chiroqni yoqsak, chiroq yoqiladi, burasi suv tushadi, yoki bo'lmasam gaz yoqadigan bo'lsak, olov yonadi. Xuddi shunaqa JavaScriptdan qaysidir amaldan keyin nimadir bo'lishi sodir bo'ladi. Masalan, sichqonchani biron bir joyga o'radigan bo'lsak, menyu paydo bo'ladi. Yoki bosganimizda menyu paydo, ya'ni qaysidir harakatdan keyin yana bir narsa boshqa narsa paydo bo'lishi, ya'ni JavaScriptda vazifasi saytni jonlantirish. Misol sifatida HTMLda ishlatgan holatda mana Google saytini yasadik. U qanaqadir sal xunuqroq ko'rinishda, lekin asosiy kerakli narsalar hammasi bor. Undan keyin CSS ishlatdik, mana juda ham chiroyli ko'rinishga keldi. Undan keyin JavaScript ishlatdik, mana endi harakatlar vujudga keldi. Ya'ni bizga yozgan paytimizda bizga yana qo'shimcha oyna ochilyapti. Bu aynan JavaScript sababli. Endi Visual Studio Code'ni ko'rib o'tamiz. Ya'ni Visual Studio Code bu bizning asosiy instrumentimiz hisoblanadi. Mana endi sizlar bilan Visual Studio Code'ni o'rnatib ko'rib o'tamiz.